Xabaringiz bor, Toshkent shahrida huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish maqsadida yil boshidan beri maxsus reyd tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Xususan yo'l harakati xavfsizligi yo'nalishida o'tgan 9 oy davomida olib borilgan tadbirlar natijasida aniqlangan jami qoidabuzarliklar soni 607124 tani tashkil qiladi. Shundan qo'pol qoidabuzarliklar 111208 ta, avtomobilni mast holatda boshqarish 4202 ta, tezlikni oshirish 108 ta, svetoforga amal qilmaslik 29020 ta, yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talablarga bo'ysunmaslik 1852 marotaba, atrofdagilarga xavf tug'dirib avtomobil yo'lida qarama-qarshi harakatlanish 1010 marotaba va boshqa qoidabuzarliklar aniqlangan. Shu davr mobaynida 701 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lib, bunda 92 fuqaro hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Bu kabi ofatlarni oldini olish maqsadida ichki ishlar organlari xodimlari tun-u kun o'z vazifalariga sodiq qolib, el-yurt tinchligi va osoyishtaligi yo'lida xizmat qilib kelmoqdalar. Bugun yurtimizda har bir fuqaro yaratilgan so'z erkinligidan foydalanib, o'z fikrini omma oldida emin erkin ifoda etish huquqiga ega. Ammo so'z erkinligi boshqa shaxslarni haqorat qilish, hokimiyat vakilini obro'sizlantirish, noxolis axborot tarqatish mumkin degani emas. Ba'zi fuqarolar blogerlik faoliyati bilan shug'ullanish vaji ortida obunachilari va ko'rish hajmini ko'paytirish maqsadida oddiy holatda ham montaj yordamida shov-shuvli videoga aylantirmoqda. Oyling dollarda berayotdim deymiz. Qiziqmi? Shaxsiy pulim bo'lsa shuni aytgin bo'ldi. Nima qilasan gap ko'paytirib? Katta serjant o'zib ishlaydimi? Sanda uncha-muncha narsa. O'zingizni hurmat qiling oldin. Aqlli ekansan-ku. Ichki ishlar organlari faoliyati ochiq, lekin oshkoralikni ham qonunda belgilangan chegarasi mavjud. Blogerlik qonunda ustunlik bermaydi. Qonun oldida barcha barobar. Javobgarlikdan qochib qutulish maqsadida provokatsion video olish va ijtimoiy tarmoqlarda tarqatish bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Xizmat guvohnomangiz ko'rsatasizmi? Sizga xizmat guvohnomangizni ko'raylik. Bu videolardan ko'rinib turibdiki, ayrim blogerlar ijtimoiy tarmoqlarda o'z auditoriyasini yaratish, ular sonini oshirish va bu orqali moliyaviy manfaatdor bo'lishni ko'zlaganlar. Oyiga 250 atrof uchardi. Hozir kreditda bir 500 bo'ldi. 100 mingtadan keyin ko'payib ketdi. Prosmotrlar ham ko'payib ketdi, anaqalar ham 500 dan oshib ko'rsatdi. Oyiga 500 dollar. Agar bu turdagi blogerlarning maqsadi ayrim xodimlarni tartibga chaqirish bo'lganida edi. Olingan videolarni internet orqali tarqatmasdan yuqori turuvchi tashkilotlarga topshirgan bo'lardi. Men ma'naviyatsizman, lekin savodsiz emasman. Mana bu videoda blogerning oddiy fuqaroga qilayotgan muomlasiga e'tibor bering. Kattami, kichikmi, yuzingda ko'zing bormi demay, to'ralarcha o'zini tutmoqda. Bunday tarbiya madaniyati naqotki xalqimizga xos bo'lsa, bu videoni ko'rayotgan kuzatuvchilar aslida nimani o'rganishmoqda? Sallada haydovchilarning orqasida. San dema, sandan katta durma, nechinchi? Yo'q, bizada shunaqa gapiriladi-da. Bizada demagan, bizada bo'lsa sillada qilasan o'qilig'ingni. Joriy yilning 30-sentabr kuni taxminan soat 23:30larda Uchtepa tumani Farhod bozori ro'parasida o'tkazilayotgan xavfsiz poytaxt maxsus profilaktik tadbiri davomida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan Epica rusumli avtomashina to'xtatilib, haydovchining hujjatlari tekshiriladi. Shu paytda Epica rusumli avtomashinada yo'lovchi sifatida o'tirgan fuqaro Bobur G'aniyev, Abrorbek Ko'zibayev va Obid Salimovlar yo'l patrul xizmati inspektorlarini haqorat qilib, janjal ko'taradi. Ichki ishlar organlari xodimlarning qonuniy talablariga bo'ysunmasdan jamoat tartibini buzadi. Balki to'y ham qilib berarmiz. Nima qilib berasizlar? To'y ham qilib berarmiz balki. Hurmatli fuqaro, to'g'ri muomala qilishni o'rganyapti. Shunda mashinani tushib olasiz. Muomalangizni to'g'ri qiling, mashinani tushing. Nima asosda mashina? Nima asosda? Maxsus reyd bo'yapti. Maxsus reydda tushasizda qonuniy talabiga bo'ysuning ichki ishlar xodimi. Qonuniy bu talab. Polis tozami? Tekamiz nimasi? Hozir masalan, olib yozing chekini. Mana bunday muomalaga nima deysiz? Tirnoq ostidan kir qidirish emasmi? Qonuniylikni talab qilayotgan odamning madaniyatini qarang. Bu fuqaro davlat hokimiyati vakili ustidan ochiqdan-ochiq kurish orqali nimaga erishmoqchi? Agar boshiga kulfat tushib, yordam so'rab murojaat qilganda, birinchi bo'lib aynan shu xodimlar yetib kelishmaydimi? Ya nima qilay? Polkaga o'ynab beraymi endi?
Qo'pol gapiryapsiz. Nima qanaqa gapiryapsiz? Tushundingizmi? To'g'ri muomala bo'ldi. Tekshiring, leytenant. Hurmatli fuqaro, muomalangizni to'g'rilab gapiring. Leytenant, tekshiring bo'ldi. Muomalangizni to'g'rilab gapiring. Leytenant, tekshiring bo'ldi. Mayli, aka, men sizdan gaplashmayman. Mana, ikkinchi xodimlar sizlarni chiroyli gaplashyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Uni xalq baho beradi, chiroylimi, qunumi. Yuz bergan voqeadan bir necha vaqt avval esa ushbu fuqaroning ijtimoiy tarmoqlarda mana bu videosi ham tarqalgan edi. Unda ichki ishlar organlari xodimlarini mensimay, hurmatsizlik ohangida yo'l patrul xizmati xodimlarini izlaganini qanday baholash mumkin? Reydlar o'tkazilayotgan bo'lsa, shu kabi fuqarolar uchun emasmi? Gayla qatta bor ekan, gayla. Reyd qatta bo'yapti. İltimos shani e'tiboringizlar, iloji bo'lsa reyd qatta bo'yapti, o'sha reyd joydan aylanib o'tar dedi. Ular xolis bo'lishi majbur emas. Majburiyatni ekilmaydi. Ota shuni ham hisobga olmang. Buni uchun turish bermang. Men o'zim fikrimni bildiraman. Vazifangizni bajaring. Men o'zim fikrimni bildiraman. Siz haydovchilik vazifangizni bajaring. Polisga petat kelmang. Petat ke? Petat ke. Polis ishani. Petat ke. Men qo'lim yo'q petat. Men vizualni ko'raman. Bo'ldimi? Lekin acha. Bo'lgan bo'lsa mashinaga o'tiringlar, hurmatli fuqarolar sizga bo'ldimi? Bo'lgan bo'lsa ham sizlardan so'rayapmiz, bo'llaringmi deb. Mas sizga aytamanmi, bizning tadbirimiz tugatdi. Bizlar xizmat qiling, normal. Sizlar farzandlaringizdan xuddi shu vatanda yashaydi, esingizdan chiqarmang. Mas yerdan Shundan so'ng qoidabuzarlar Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga olib borilgan. Lekin ayrim ijtimoiy tarmoq faollari Bobur G'aniyevga nisbatan kuch ishlatilganligini, ahvoli yomon ekanligini aytib, yolg'on ma'lumot tarqatmoqda. Aslida voqealar rivoji qanday davom etganligini uning o'zidan eshitamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, charchamadinglarmi, tinchmisizlar? Siz bilan yana men Bobur G'aniyev. Bugun emas, kecha 30-sentyabr kuni, kecha soat taxminan 11:00 men yo'lovchi sifatida kelyotgandim, Epica'da, shofir Abroriyda shogirdim. Kelyotgan paytimizda Chilonzor tarafda yo'l patrul xizmati xodimlari bizni to'xtatishdi. To'xtatganlaridan keyin haydovchi bilan gaplashayotgan paytda xodim meni chaqirganlar uchun tushundim. Ozgacha jahlim chiqib turganligini bilmayman, men shundan rosa pushaymonman. Yo'l patrul xizmati xodimini va ichki ishlar organi xodimini, PPS deymiz, haqorat qilib qo'ydim. Haqorat qildim va qonuniy talablarini bajarmadim. O'shaning uchun hammaga iltimos qilamiz, bu narsani men qilishim kerak edi, qonuniy talablarni bajarishim kerak edi va haqorat qilmasligim kerak edi. Pushaymonligimni aytib o'tmoqchi edim va ayrim hamkasblarimga ham murojaat qilmoqchi edim, tasdiqlanmagan narsalarni tarqatmasliklarini. Hammaga omad, mana o'tiribmiz, hammasi yaxshi, hammasi chunki hamma qilgan qoida buzarligiga javob berishi shart. Mana biz ham javob beramiz, xudo xolasa. Yuz bergan voqea yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilib, to'plangan hujjatlar natijasi bo'yicha qonuniy qaror qabul qilish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudiga taqdim etildi. Unga ko'ra, Abrorbek Ko'zibayev, Bobur G'aniyev hamda Obid Salimovga nisbatan sud qarori o'qib eshitildi. Shunda xulosaga keladiki, biz 41-chi modda haqoratlash ko'rib chiqdim, mana qanday ko'rib chiqdim men nima degan so'z edi. Haqoratli so'zni qo'ydim, 20 barobar miqdorda jarima qildim, 194 bo'yicha 1 barobar miqdorda jarima qildim, 195 bo'yicha ham. Shularni xulosaga keldimki, haqiqatdan ham o'sha yerda odamni to'planib ketgan, ommani o'ziga qaratgansizlar, 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi belgilandi sizga. Evet. 183 bilan 183-chi modda sizni buzarlik sodir etmagan topdik. Rahmat. 194-chi modda 1-chi qismi bilan 1 barobar miqdorda jarima. 195-chi moddasini ommaga o'zingiz qaratganingiz uchun 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi. Obid. Salim. Salim. 183-chi moddasi hamda 194-chi moddasida buzarlik sodir etmaganingiz uchun chiqarib tashladik. 195-chi modda telefonni olganligi uchun, ommani o'zingizga qaratganingiz uchun 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Endi sud qaroridan norozi bo'lgan taqdirlarda
Toshkent shahar sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat kiritish huquqiga egasi. Tushunarlimi hammaga? Rahmat, salom. Shuningdek, Bobur G'aniyevning telefonida aniqlangan pornografik ma'lumotlar tarqatilganligi yoki tarqatilmaganligini tekshirish maqsadida ekspertiza tayinlangan. Uning xulosasi bo'yicha bu holatga ham qonuniy baho beriladi.